qorong'u kunlarning sokin damlari. Ushbu tashlandiq mehmonxona Libanon janubining turli burchaklaridan kelgan o'nlab boshpanasiz oilalarni bir joyga to'plagan. O'z yurtlarida oylar ketinchi buzilgan ushbu insonlar shu yerdan xotirjamlik topishgan. Mahmud va uning oilasi Isroil hujumlari bois shaharlarini tashlab chiqishdi. To bu yerga kelib o'rnashgungacha bir necha joyga ko'chib yurishgan. Bu yerga kelishdan oldin 4-5 marta ko'chdik. Uyimga qaytishim mumkinmi? Alloh biladi. Afsuski, hozircha hech bir umid yo'q. Hech qanday. Urush bo'lmaganida Fatima maktabda 6-sinfda o'qiyotgan bo'lardi. Urush boshlangan payti yangi o'quv yiliga yozilishim kerak edi. Bir kun otam keldi va ketishga hozirlanishni aytdi. Biz narsalarimizni yig'ayotib, yum-yum yig'lardik. Uyda hamma narsani sog'indim. Mehmonxona qo'chqinlar markaziga aylangan. Odamlar bir-birlariga xonalari raqami bilan murojaat qilishadi. Har bir eshik ortida chegara shaharchaning hikoyasi bor. Bu Bend Jebel. Anovi Odessa. U yerda xiyam bor. Har bir xonaning hikoyasi farqli. Manahel hozir uy joyida turibdimi yo'qmi bilmaydi ham. U yerdagi vaziyat tufayli hozir hech kim qishloqqa kira olmayapti. Qishloq bo'm-bo'sh bo'lib qoldi. Bizning narsa bilan ishimiz yo'q. Muhim bo'lgani xotiralar va ular bizga juda alamli xotiralar qoldirishdi. Isroilning ushbu hujumi mehmonxonadan 10 daqiqagina uzoqlikda sodir bo'ldi. Bir necha kun oldin tashlangan ushbu zarbaning kuchi janubiy mintaqalar va undan uzoqda ham sezildi. Odamlar o'zlarini ushbu jangovar harakatlardan himoyalangan his qilishmaydi. Hujumlar borgan sari yaqinlashmoqda. Yanada ko'proq insonlar uylarini tark etishga majbur qolishlari mumkin. Asaf, endi mojaro joyi bir nuqta emas. Harbiy amaliyotlar haddan ortiq kengaydi. Vaziyat qanchalik keskinlashsa, qochqinlar to'lqini shunchalik kattaradi. Bu yelkamizdagi yukni og'irlashtiradi va kelajakdan xavotirimizni oshiradi. Bu yerdagi muammo faqat boshpanasizlik emas, vaziyatning mavhumligi ham bor. Hozircha bu mehmonxona yaxshi boshpana, ammo odamlar har qachon bu yerdan chiqishga majbur bo'lishlarini bilishadi. Ammo navbatdagi yo'nalish ham uylari tomon bo'lmasligi mumkin. Bo'lgan taqdirda ham uylari joyida turibdimi, yo'qmi bilishmaydi.